Yaxshilaringlarmi, bolajonlar? Juda ham chiroyli ekan, a? Bog'lari ham bor ekan, bog'larida mevalar pishyapti. Ko'rdinglarmi? Kampir, qayerdasan? Bu yerdaman, chol, qayerlarda yuribsiz? Ha demay qish keladi, kunlar soviy boshlaydi. Bu yig'im terimlarni qachon terib olamiz? Kunlar sovib ketadi. Kampir, sen g'amini yema. Mana yordamchilarni olib keldim. Bir pasda bizga yordamlashib ketishadi. Barakalla, bolajonlar. Assalomu alaykum, buvijon. Vaalaykum assalom, bolajonlarim. Yaxshi keldingsizlarmi? Barakalla, bolajonlar. Qani, menga yordam berasizlarmi? Ko'rdinglarmi, bolajonlar? Bu yerda poliz ekinlari ham bor ekan. Bu poliz ekinlarida nima bor ekan? Qovoq. Nima ekan? Qovoq bor ekan. Voy, kap-katta. Bu nima ekan, bolajonlar? Tarvuz. Sizlar yaxshi ko'rasizlarmi? Bu yerda ham qarang, nima bor ekan? Qovun. Buni ham juda shirin bo'ladi, men ham yaxshi ko'raman. Qara, u yerda tarvuzlar bizdan tashqari bu yerda qarang, nimalarimiz bor ekan yana? Piyoz, sabzi bor ekan. Biz hozir bo'linib har kim bobojonlarimizga va buvijonimizga bu narsalarni, meva sabzavotlarni, poliz ekinlarni yig'ishda yordam beramiz. Qani? Sabzilarni terishga yordam berasizlar. Sizlar Piyozni piyozlarni terasizlar. Bizning qishqi omborxonamiz bor. Qishqi omborxonamizga joylashib, yordamlashib ketasizlar, bolajonlar. Terganlarimizni savatchalarga solamiz, qani. Voy, barakalla, bolajonlar. Qara, bu yerda olma, mevalar ham bor. Yuring. Mevalarni ham terishamiz. Qani, Odilbek. Qani? Sardorbek o'g'il bolalar, biz bu katta qovun tarvuzlarni ham Voy, barakalla, bolajonlar. yig'ib Bir-biridan olishga chaqqon yordam ekan beramiz. bu bolajonlar. Qo'limizga olib ketamiz qovunlarni. Voy, bolajonlarim. Katta rahmat Buvijonimizga sizlarga. olib borib beramiz, qani. Bularni. Og'irmasmikan, bolajonim? Ko'rpani ko'tarib bilamizmi? Agar ko'tarib Rahmat, bilmasak, bolajonlar.